Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Men бой ga o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Sudya бой ni ertachi to'xtatdi. Gol tukam сдача bergani yo'q. Sudyani o'zi to'xtatdi. O'zi birinchi raund tugashi концовка vaqt qoluvdi. И sudya ertachi to'xtatdi. Urushtirish kerak edi. Ukam urushaman dedi, sudyani o'zi to'xtatdi. И mayli, shunday bo'lishi kerak ekan. O'zbekiston Humo Arena kelgan muxlislarimiz, akalarimiz, и O'zbekiston xalqiga, hammalaringizga kattakon rahmat. Sizlarni поддержка laringni ko'rib juda xursand bo'ldik. И sizlarni hali xursand qilamiz. Ukam xursand qiladi sizlarni. И revansh bo'ladi. Revanshga inshaalloh shunaqa narsalarga ham tayyor bo'lamiz. Inshaalloh so'rab olamiz revanshga. Hammalaringizga rahmat. Gold ukam biza uchun chempion. O'zbekiston uchun chempion. O'zbekiston, sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlarni sevamiz. Поддержка laringiz uchun hammalaringizga rahmat.